Kuni kecha Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumaniga turli ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar taklif etilib, media tur o'tkazilganligi haqida dasturimizning avvalgi sonida xabar bergan edik. Aytish joiz, ushbu media tur juda ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'lmoqda. Hozirda ijtimoiy tarmoqlarda mazkur tadbir taassurotlari, unda haqiqatda qatnashib, voqealikni o'z ko'zi bilan ko'rganlar qolib, ayrim detallarga ko'ra umumiy xulosa qilayotganlar ham bor. Bu haqda hatto Toshkent viloyati hokimligi axborot xizmati vaziyatga izoh berdi va ayrim tafsilotlarni ham bayon qildi. Bo'lib o'tgan jarayonlarni o'z ko'zi bilan kuzatgan muxbirimiz Bekzod Abdusamadov hozirgi lavhamizda qilinayotgan ishlar haqida so'z yuritadi. Turizmni rivojlantirishda yo'llar muhim ahamiyat kasb etadi. Biz qaysidir shahar ko'chalarida emasmiz, aynan Bo'stonliq tumanidamiz. Guvohi bo'layotganingizdek, bu yerda yo'lovchilar va mashinalar uchun alohida yo'laklar tashkil etilgan. Faqatgina bu yerda noqonuniy qurilgan obyektlar buzib tashlangan, lekin tabiatni kislorod bilan ta'minlab beruvchi daraxtlarga umuman zarar yetmagan. Hamrohlarimiz Bosh vazir o'rinbosari Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov hamda qator davlat tashkilotlarining rahbar xodimlari, jurnalist va blogerlar. Sentyabrda ajonlarimiz maktabga boradigan bo'lsa, o'sha bemalol qo'rqib, ota-onasi ham bezovta bo'lmaydi. Demak, bolajonlar ham o'zi ana xotirda bo'lmaydi. Bemalol o'sha yo'lman yurib, xavfsiz o'zini uyiga va maktabga yetib borishga imkoniyat yaratilmoqda. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida noqonuniy dala hovlilarining buzilishi yuzasidan tashkil etilgan press-tur davomida qilinayotgan yaxshi ish bilan ham tanishdik. Bu yo'limiz Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining Xondayliq, Soyliq, Oqtosh qishlog'iga olib boradigan 4N755A yo'li bo'lib, shu kungacha yo'lning ikkala tarafida suv ketkazish uchun latok yotqizish ishlari olib borildi va yo'lning keyin o'ng taraf qismida zelyoniy zona, yoritish chiroqlari, keyin trotuarlar yotqizildi. Umumiy hisobda 8,5 km yo'limiz ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan. Hozirgi 2020 yil uchun 40 milliard so'm pul mablag'lari ajratilgan. Qolaversa, G'azalkent shahridagi mana bu joy yillar davomida ikki ko'chani bo'lib qo'ygan edi. Necha yildan beri mana shu yo'lda ustidan o'tib qaytasiz? Voy, mana 25 yildan. Faqat mana shu poyezd yo'lda ustidan o'tilgan-a, bunaqa yo'l bo'lmagan. Yo'q, bo'lmagan. Halokatlar ham bo'lgan deb eshitdik, rost. Oldin bo'lganmi, o'zim ko'rmagan bo'lgan, lekin men tepadan o'tib yurganman vaqtida. Ko'cha topib sotardim, boshqa qilardim. O'tadigan joy yo'q emas, faqatgina sal uzoqda. Aholi esa xavfli bo'lsa-da yaqinroq deb bilgan mana shu joydan muntazam harakatlanib o'rgangan. Mana bu yerda temir yo'lni tagidan ko'prik hozir mana tashkil qurilmoqda va endi aholiga ham piyoda o'tishga ham avtomobil transportida o'tish uchun mana yangi mashinaqa ko'prik yaratildi. Juda ham katta, ya'ni shahar ikki qismi to'g'ridan-to'g'ri yana bitta bog'lanuvchi demak, infrastrukturaga ega bo'lib qoldi. Ko'plab noqonuniy qurilgan uylar, ya'ni dachalarni ko'zdan kechirar ekamiz, ularning aksariyati mumkin bo'lmagan joyda qad rostlagan. Qolaversa 4 metrdan kam bo'lmagan devorlar bilan tabiatning mana bu manzarasini ham to'sib qo'ygan. Shu arxitektura xulosasi, ekologiya xulosasi, geologiya xulosasini iltimos qilamiz. Ular endi o'zining huquqiy bahosini beradi. Keyin ogohlantirishlar beriladi. Yana bilmadim, protsedura bo'yicha bir necha vaqt o'tadi. Undan keyin bartaraf etmagandan keyin sudga ber, prokuraturaga murojaat qilinadi, keyin sudga beriladi, sud ko'rib chiqadi, keyin значит o'zi sud o'zini qarorini qiladi. Bo'stonliq tumani Chimgan qishlog'idagi bir qator noqonuniy obyektlar, ya'ni devorlar va uylar ham bugun buzilishga tushgan. Ular shunchaki vayron qilinmagan, mas'ullar tomonidan aholi oylar davomida ogohlantirilgan. Sabab nega buziladi dersiz? Tasavvur qilaylik, mana bu yerda devor bo'lgan va mashina harakatlanishi uchun bor yo'g'i 1, 2, 3, 4, 5 metrgina joy qolgan. O'tgan yili shu bir o'quvchimizni mashina sudrab ketib 3 oycha maktabga kela olmadi. Shu yo'larimiz haqiqatan juda ham tor edi. Qishda bolalarimiz maktab shu joyga joylashgan, kelib ketishi faqat shu katta yo'lda yurardi. Hozirgi kunda mana kengaytirilyapti, traktorlar qurib beryapti. Bizlarga juda ham yaxshi sharoitlar yaratib berilyapti. Bo'stonliq tumani O'zbekistonning Shvetsariyasi deya baholanadi. Shunday ekan, yo'llar ham, uning manzarasi ham bu nomga loyiq bo'lishi lozim. Buning uchun esa ayni kunlarda mas'ullar tomonidan ko'plab ishlar yo'lga qo'yilgan.